Hammaga salom bo'ladi. Sizlar bilan har doimdagi Google PUBG. Bugungi videomizda YouTube Premium'dan ko'rganlar bo'lishlaring kerak. Tekinga kristal, material va kiyim olish haqida bo'ladi. Bu kiyimni men olganman, shuning uchun man reklama qilib o'tyapman. Ahamiyat bermaysizlar. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalga like bosib, obuna bosib qo'yish eslangdan chiqarmanglar. Hamma obuna bosgan bo'lsa, qani videomizga o'tamiz. Birinchi o'rinda sizlarda серебро, kiyim, nima bo'lsa bo'lishi kerak, sotavermaslaring kerak. Shunaqa narsalarni yig'ib, mana bu yerda обмен bo'limidan almashtiraversalang bo'ladi. Bu yerda garant ham bo'ladi. Garantni to'ldirib, xoh material, xoh kristal omadlaringga qarab tushaveradi. Men o'zimga shaxsan salkam 20 ta kichkina material tushdi, 60 ta qizil kristal tushdi. Anavi X kostyumnikidan 3 ta tushdi, 3 ta kattadan tushdi, mayda-mayda bo'lib 30 ta tushdi. Sizlar ham o'z omadlaringizni sinab ko'rsalaring bo'ladi. Mana shu video agar 50 ta layk kelsa, ikkinchi qismini ham chiqaraman. Bular videoni boshida aytgandek, kanalimizga обязательно obuna va layk bosib ketish esingizdan chiqarmang, chunki men bahor ichida 1000 ta obunachiga yetishim kerak. 1000 ta obunachi bo'lganimdan keyin sizlarga tekinga bitta ERP sovg'a qilishga men va'da beraman. Hamma Telegram kanaliga o'tib qo'yamiz. Telegram kanal bioda, YouTube biosida. Aytgancha bola, kimga tekinga optimizatsiya, VPN, headshot beradigan, короче, Erangelda qotmay ishlab beradigan, TDMda залёт ni вообще portlataveradigan optimizatsiya kerak bo'lsa, men Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar. Telegram kanal YouTube biosida aytganimdek, bo'la sizlarga omad. Meni kuzatib boringlar, iloji boricha mendan uzoqlashmanglar, meni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bosib qo'yinglar. Kim men bilan birga TDM o'ynamoqchi bo'lsa, Telegram kanalimizga bemalol o'tib, meni личка mni topishlaring mumkin. Hammaga omad. Обязательно obuna bo'linglar.